qayerga borishimizdan qat'iy nazar mana shu islom sivilizatsiya markazimizni ochganimiz mana samarqandda imom buxoriy markazini ochganimiz hadisshunoslik maktabi ochganimiz buni tagida juda katta ilohiy kuch bor xuddi alifboga o'xshab noldan boshlayapmiz islom sivilizatsiya deganimiz sivilizatsiyaga asoslangan nuqtai nazardan bu haqiqatda buyuk yerlikni asoslab berayotgan manbalarni baralla endi aytishimiz kerakda mana shu arab tilini ham o'qitolmadia hozir arab davlatlari zamonaviy tilga o'tib ketdi ikkinchidan mana shu tarjima qilish nuqtai nazaridan mana juda katta katta qo'lyozmalarimiz borki lekin uni tarjimasi hali qo'l urmaganmiz shuning <laughs> uchun yoshlarimizga xalqimizga shu ularni ongiga yetakdgan tilda zamonaviy tilda <laughs> aytishimiz kerakda nimaga desangiz mana ko'p musulmon arab davlatlariga borsalaring katta katta ular kutubxonalari <laughs> bor markazlari bor havasin keladi yosh yoshlar o'n besh yigirma yilda ular ancha oldinlab ketdi mana shu sulton saodat majmuasi saidlar silolasi payg'ambarimizni beshinchi avlodiga tegishli ochiq aytsak shu bilimimizni shu boyligimizni odamlarni tarbiyasiga islom nurligini singdirolmadik fojiamiz mana shu yerdada